Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tashabbusi ostidagi zakovat intellektual o'yinlari qizg'in va murosasiz bahslarga boy kechdi. Tadbir Xo'jaobod, Qo'rg'ontepa va Jalaquduq tumanlarining 3-sektor hududida istiqomat qiluvchi yoshlari uchun bilim va salohiyatini sinovdan o'tkazuvchi maydon vazifasini o'tadi. Mazkur tadbir prezidentimizning O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vaziri Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishlar ijrosini ta'minlashga qaratilgan. Tadbir jamoalarning ilm olishga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirdi. Maqsad otalliqqa olingan yoshlarni yurtsevarlik ruhida tarbiyalash, intellektual darajasi va ma'naviy salohiyatini yuksaltirishdir. Yuqori saviyada o'tkazilgan bahs natijalariga ko'ra, Xo'jaobod tumanining Nishonbo'yi, Qo'rg'ontepa tumanining Navoiy, Jalaquduq tumanining Dehqonobod mahallalari jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Biz tuman bosqichida o'tkazilgan zakovat intellektual musobaqasida Xo'jaobod tumani 26 sonli maktab bilimdonlar jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladik. Biz bu musobaqada qatnashganimizdan xursandmiz va o'zimizga kerakli bilimlarni oldik. Biz yoshlarga shunday intellektual o'yinlarni tashkil etayotgan mutasaddilarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi ushbu g'olib jamoalar zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichida tumani sharafi uchun kurashadilar.